Ha xotin, qayerga yo'l olding? Ishga? Bozordan oldingizmi? Yo'q, bozordan emas. Qayerdan oldingiz unda? Dugonang Nigora bor-ku, o'shani yo'lda ko'rib qoldim. Uyiga taklif qildi. Ketdik dedi. Mayli dedim. Uyiga bordik. Uyda hech kim yo'q ekan. Bugun sizga beraman dedi. Beraman? Hayron bo'lib, nimani berasiz desam, xohlaganingizni dedi. Keyin vannaga shundoq kirib chiqdi, kirib ketdi. Atrofga qarasam, hamma turibdi, ochilmagan yangi. Baribir xohlaganimni berarkan-ku dedim-da, shundoq olib ko'tarib kelaverdim. Mayli, yaxshi borib kel. Ha xotin, qayerga yo'l olding? Ishga? Bozordan oldingizmi? Yo'q, bozordan emas. Qayerdan oldingiz unda? Dugonang Nigora bor-ku, o'shani yo'lda ko'rib qoldim. Uyiga taklif qildi. Ketdik dedi. Mayli dedim. Uyiga bordik. Uyda hech kim yo'q ekan. Bugun sizga beraman dedi. Beraman? Hayron bo'lib, nimani berasiz desam, xohlaganingizni dedi. Keyin vannaga shundoq kirib chiqdi, kirib ketdi. Atrofga qarasam, hamma turibdi, ochilmagan yangi. Baribir xohlaganimni berarkan-ku dedim-da, shundoq olib ko'tarib kelaverdim. Mayli, yaxshi borib kel. Ha xotin, qayerga yo'l olding? Ishga? Bozordan oldingizmi? Yo'q, bozordan emas. Qayerdan oldingiz unda? Dugonang Nigora bor-ku, o'shani yo'lda ko'rib qoldim. Uyiga taklif qildi. Ketdik dedi. Mayli dedim. Uyiga bordik. Uyda hech kim yo'q ekan. Bugun sizga beraman dedi. Beraman? Hayron bo'lib, nimani berasiz desam, xohlaganingizni dedi. Keyin vannaga shundoq kirib chiqdi, kirib ketdi. Atrofga qarasam, hamma turibdi, ochilmagan yangi. Baribir xohlaganimni berarkan-ku dedim-da, shundoq olib ko'tarib kelaverdim. Mayli, yaxshi borib kel.